turkmaniston shimoliy mintaqasi rasmiylari uyda sunnat qiluvchi shaxslarga nisbatan choralar ko'ra boshladi tasilotlar bilan men sadriddin ashur so'nggi oylarda dashog'izda politsiya va milliy xavfsizlik xizmati xodimlari tabiblarni ushlamoqda va ularni uyda bolalarni sunnat qilish taqiqlanganidan ogohlantirmoqda aks holda ular jarimaga tortiladi agar biz sizlardan birortangiz sunnat bilan shug'ullanayotganingizni eshitib qolsak birinchi galda uch ming mana bu mb kursi bo'yicha sakkiz yuz ellik yetti aqsh dollari miqdorida jarimaga tortilasizlar agarda yana takrorlanadigan bo'lsa qamoqqa jo'natamiz deyishdi deya xabar berdi oqtepa tumanida istiqomat qiluvchi va uyda tabiiy giyohlar bilan davolashni yo'lga qo'ygan kishi ozodlik manbasiga shu bilan birga mintaqa rasmiylari mahalliy aholidan bundan keyin farzandlarning sunnatini faqat davlat shifoxonalarida amalga oshirilishini talab qilishyapti ozodlikning dashuvg'izidagi manbalarning aytishlaricha mazkur talablar yangidan yangi murakkabliklar va xarajatlarning oshib ketishiga sabab bo'ladi agarda o'g'lingizni davlat shifoxonasida sunnat qilmoqchi bo'lsangiz avvaldan kassaga o'ttiz manat to'lash kerak bo'ladi shundan so'ng qiymati ellik manatdan oshib ketadigan dorilar ro'yxati beriladi bu dorilarni o'z hisobimizdan xarid qilishimiz kerak bundan tashqari jarrohlik bo'limida sunnat qilinadigan o'g'lingizga og'riqni qoldiruvchi narkozga o'xshash ukol solinishi kerak bu ukoldan keyin farzandingiz bir oy mobaynida o'ziga keladi bundan tashqari shifokor o'z xizmati uchun ikki yuz maat qo'l haqqi oladi tabiblar sunnat uchun yuz manat olishar edi sunnat uchun qo'shimcha sarf xarajatlar oila uchun qimmatga tushmoqda deydi safarmurod turkmanbashi tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro o'z farzandlarini uyida sunnat qilmoqchi bo'lgan dashog'uz aholisi qo'shimcha xarajatlar bilan cheklanib qolmaydi sunnat qilish uchun barcha shart sharoitlar yaratilgan jarrohlik bo'limi dashog'uz viloyatining uzoq tumanlarida joylashgan u yerga borish uchun ayrim fuqarolar yuz kilometrlab masofani bosib o'tishi kerak bo'ladi o'tgan haftada dashog'uz viloyatining oqtepa tumanida uyida sunnat qilgan pensiyadagi urolog jarroh huquq tartibot idoralarining xodimlari tomonidan hibsga olindi Uning ishi sudga oshirildi.